Assalomu alaykum. Siz va yaqinlaringizda quloqda tinmaydigan shovqin eshitilyaptimi? Ko'pincha bu shovqin g'ij-g'ij, shivirlash yoki qo'ng'iroq kabi quloqda eshitilishi mumkin bo'ladi va bu tibbiyotda tinnitus deb ataladi. Ko'pincha bu bir qaysidir bir kasallikka alomati bo'lib yuzaga kelishi mumkin. Hozir sizlar bilan bu kasallik haqida to'liq gaplashamiz. Shovqin degani, ya'ni tinnitus bu real atrof muhitda hech qanday ovoz yoki shovqin bo'lmagan holatda aynan bemor o'ziga bu shovqinlar eshitilishiga aytiladi. Va bizlar bilan asosiy sabablarni bir chekkadan sanab o'tamiz. Birinchi sababi quloqimiz ichidagi chirik, ya'ni kirlar yig'ilish hisobiga quloqimizda shovqin paydo bo'lishi mumkin. Ikkinchi sababi, eng ko'p uchraydigan sababi bu quloqimizni eshitish nervini zararlanish hisobiga ham paydo bo'lishi mumkin bo'ladi. Undan keyingi sababi qon bosimimizni ko'tarilib yoki tushishi, ya'ni qon bosim kasalliklarida ham yuzaga kelishi mumkin bo'ladi. Keyingi sababi kuchli stress va charchoqdan keyin ham vaqtinchalik paydo bo'lishi mumkin bo'ladi. Undan keyingi sababi quloqimiz ichidagi infeksiyalar. Keyingi sababimiz uzoq vaqt yuqori baland ovozli joyda ishlaydigan xodimlarda ham quloqda shovqin kasalligi kelib chiqishi mumkin bo'ladi. Bu demak asosiy quloq ichida paydo bo'ladigan shovqinlarning sabablari hisoblanadi. Endi sizlar bilan tashxislash haqida gaplashamiz. Agar quloqda shovqin uzoq vaqt tinmasdan bo'ladigan bo'lsa, nima qilish kerak bo'ladi? Avvalambor buning uchun bosh shifokoriga murojaat qilish kerak bo'ladi. Shifokor bilan suhbatlashib, tekshiruvdan o'tish kerak bo'ladi. Ya'ni quloq ichini ko'rish kerak bo'ladi, tekshirish kerak bo'ladi. Kerak bo'lsa qo'shimcha instrumental tekshiruvlar, ya'ni audiometriya, timpanometriya va kompyuter tomografiyalar qilish mumkin bo'ladi. Davolash haqida gaplashamiz. Davosi afsuski hozirgi kunda bu kasallikka aniq bir dorisi yo'q. Yordam beruvchi holatlar bor. Ya'ni birinchisi, demak, bu aytganimizdagi kir bo'lsa tozalab tashlash kerak, tozalab tashlash kerak bo'ladi. Ikkinchisi, qon bosimini nazorat qilishimiz kerak bo'ladi. Uchinchisi, vitamin kompleks deymiz, ya'ni B guruh vitaminlari ham shovqinga juda ham yaxshi yordam beradi deymiz. Undan keyin demak antidepressant dori vositalari ham yaxshi yordam beradi deymiz va keyingi demak bemorlarning shovqinni kamaytirib turuvchi narsa bu demak white noise, ya'ni oq tovush deyiladi, ya'ni chalg'ituvchi musiqalar qo'yish tavsiya beriladi uxlashdan oldin. O'shanda bemorimizga bu shovqin kamroq seziladi. Shovqin ko'pincha juda ham tinch bo'lganda juda ham yoqib bo'lib ketadi. Shuning uchun maksimal tinch holatga tushmaslikka harakat qilinadi. O'shanda bunday holatlarda demak bemorlarimizda shovqin kamroq bo'ladi. Ehtiyot profilaktika haqida ham gaplashamiz. Nima qilish kerak bo'ladi shu holatga tushmaslik uchun? Birinchi navbatda turli stress holatlarga kamroq tushish tavsiya beriladi. Ikkinchisi, qon bosimini nazorat qilish kerak bo'ladi. Uchinchisi, yuqori tovushli joylarda kamroq bo'lgan ma'qul, ya'ni masalan oddiy to'ylarda yoki kimlardir baland musiqa eshitadi yoki mashinada baland musiqa qo'yish mumkin bo'ladi yoki ishxonasida, agar ishxonasida bo'ladigan bo'lsa, ularga maxsus demak tovushni kamaytiruvchi quloqchinlar taqish tavsiya beriladi. Ana o'shanda ularda demak quloq himoyalangan bo'ladi va albatta bir yilda bir marta do'st shifokor nazoratidan o'tib turish kerak bo'ladi. Agar qulog'ingizda shovqin bo'ladigan bo'lsa, bunga oddiy holat sifatida qaramang, zudlik bilan shifokorga murojaat qiling. O'z vaqtida aniqlanib davolanadigan bo'lsa, albatta buni osonroq davolash mumkin bo'ladi. Agar ushbu videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosing va bu kanalimizga yozilib qo'yishni unutmang. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.